Kris, 5 dollar bormi? Pulim xonada qolibdi. Men borib kelaman, janob Frog. Ha, kech qolyapman. Soat 4 ga bankka borishim kerak. Xavotir olmang, qaytaraman. 5 talik bo'ladimi? Albatta, rahmat, minnatdorman. Salom, Kris. Ko'rganimdan xursandman. Ko'rinishingiz a'lo. Rahmat. Salom, Jay. Kris, Bunaqa kiyinganimning sababi bugun malaka oshirishning so'nggi kuni. Rahmat, rahmat. Bu ish maqtovga sazovor. Ertaga ham shunaqa keling bo'lmasa. Chunki ertaga birinchi ish kuningiz. Agar qarshi bo'lmasangiz, albatta. Roziman, janob. Yaxshi. Juda xursandmiz.